Zo'r yigitmi dedi sizni? Yo'q. Zavsiz erkadimi? Assalomu alaykum, qadrli hamyurtlar, qadrli musofirdagi akalar. Faxriddin akamni oldilariga keldim. Keling aka, oldimga. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz, sizlarmisiz? Akamni bitta videolarini qo'ydik. Gazon boshidan oxirigacha o'zlari qildilar. Благоустройство. O'sha yerda ozgina video olib qo'ydik. Akamni taniydiganlar, bizni kanalni kuzatayotganlar akamni taniydi. Albatta. O'shanga mana hozir bu kishi mana etni tugatib, hozir mana yerda tomni ham tugatdilar почти. Hozir bitta obzorini qilamiz aka. Nima dedingiz? Mayli. Bitta obunachilar bilan ko'rishib olasiz. Assalomu alaykum, hurmatli aziz musofir yurtga yurgan aziz akalar, ukalar. Jonlaring omon bo'lsin. Mana ishlayapmiz. Shu mehnatimizni ozgina qadrlab qo'yinglar. Yaxshi bu mehnat bo'lyapti, ishlayapmiz. U yoqni tugatib, bu yerga keldik. Qilingan ishlar mana shu yerlarda gidroizolyatsiyasini qildik, kraskasini qildik. Ozgina mana desam, kirishgachamiz bor. Kirishani ham hozir uni ham ko'rsatamiz. Akam rosa mehnatkash odam, ish tanlamaydi, любой ish qilib ketaveradilar. Всемогущий deydi-ku, всемогущий. Shu благоустройство degandan keyin o'zi shu hamma tomonni qilamiz. Yana bitta narsa, do'stlar, akamga специальный Toshkentdan mana do'ppi. Do'ppi olib kelibdi bu yerga. Do'ppi olib keltirildi. Do'ppi. Специально olib kelib berdim akamga. Bugun do'ppini kiyib olib endi o'zi bitta qo'shiq ham aytib beraman deyaptilar. Musofirda yurgan shu yurtdoshlarimizga bitta o'zim chiroyli qo'shig'im bor. 2 kuplet aytib beraman dedilar. Uni ham videoni orasida qo'yib yuboramiz. Orasida qo'yamiz hali uni. Orasida qo'yamiz. Endi ayting aka, gapiring. Qayerdan nima bo'ldi? Yuravering, bir boshdan kelavering. Qilingan boshi ish mana bu chekkadan. Kelavering. Mana chetlarda gidroizolyatsiya qildikda, to'llarda. Mana bu yonni qildik. Mana balonchamiz yotibdi, dam olyapti hozir. Mana bu chetlarni qildik. Ana shu yerdan suv tomdan oqib buni ichiga tayib ketganda eksloy qildik buni. Tagidan bitta cho'rnisini urdik, ustidan o'zini ana bor ekan, buni qo'ydik mana. Gidroizolyatsiya eksloy bo'ldi. Umuman suv ketmaydi. Bir satli suvni olib kelib quyib ko'rsatdim kattaga. Spasibo dedi, bo'ldi, u yerini dedi. Suvni mana yerga quydim devolga. Devol tagini ham qilganman-da. Umuman suv ketmadi, rahmat dedi, bo'ldi dedi. Buni qildik. Endi buni ustiga kapelnik qilamiz degan edik. Endi kapelnik qilmaymiz, chunki beton o'zi bizda bo'lmagan-da. Bizda bo'lmagan, endi bir bonusiga hali qilib berdik. Mana yerlarni kraska qilibsizlar, mana bular kraska bo'ldi. Mana bular juda aburgori chiqib qolgan edi. Chiroyli ko'rinish uchun chiroyli kraska qildik. Eksloy kraska qilib chiqdik buni hammasi. Bo'ldi, korechniy buni korechniy svet, juda ajoyib svet, uzoqdan ham chiroyli ko'rinyapti. Yangi qilganday bo'ldi-da. Juda chiroyli chiqdi. Rahmat deyapti. Hurmatli do'stlar, akamni bitta tanishtirib o'tay. Akam Qashqadaryodan. O'zingiz aytib bering, qayerdansiz, qayerda tug'ilgansiz, Rossiyaga nechinchi yil kelgansiz aka? Rossiyaga shu 2016 dan beri kelamiz. 2016. Shu Alloh bergan rizqni terib, ishlab yuribmiz. Xudoga ming bor shukr. Ishlanglar yigitlar, yoshlar, yigitlar, qarilar, biz teglilar, hammani Xudo omadini bersin. Ishlash kerak. Hamma ishlashga kelgan, pul topishga kelgan, ish yaxshi bo'lyapti. O'zbekistonda nima ish qilgansiz? Men endi O'zbekistonga shu to'ylarga yurganman, doira chalganman, ko'proq doira chalganman. Joyiga tushdik. Endi bitta san'atni keyin hozir ko'rsatasiz. Mayli, bir kuplet hozir ayting. Mayli. Keyin ana eshitamiz do'stlar. Eshitamiz. Yaxshisidan. Maxtum Qulinikidan bir kuplet ayting. Mayli. Like bosib o'rasizlar. Do'stlar, bir dilbari jonu jahonim bor mening. Orazi gul qomati sarvironim bor mening. Furqatingda ro'zi shab bog'u nihonim bor mening. Oxim oshifta holina tonim bor mening. So'zi ishqida basi dog'im yonim bor mening. Har qiyo boqqan sajonimga o'tlarni salangar. Rishtai jonim uzilib va ki umrim qisqarar. Toqatim sabrim tugab maftun bo'lar ko'nglim qolar.
İşvalar zayıl klip andakta canımni alanar. Bir acayip mavashi sahip Qur'onim bor mening. Yashay. Endi borak. Ana do'stlar, Esimga bittadan qolganida bu shu. san'atga bittadan like bosib qo'yasizlar. Rahmat. Kanalga obuna bo'lamiz, like'larni bosib yuboramiz. Endi davom ettiramiz hozir. Na, yana bor, Qolganini ishlarimiz ham bor. Ha. Hali yana qo'shiq Xudo xolasa, qo'ldan metr tushmaydi mana. qo'ldan metr tushmaydi. Pastda ham yaqin ruletkada yuradi. Hozir chiroyli Bu kishi bilan to'xtang. yog'ochlarni qilamiz, yog'ochlarni. Ha, hozir bu kishi bilan biz tasodifan tanishib qoldik do'stlar. Tasodifan shu ish bo'yicha tanishib qoldikda. Keyin qarasam juda shinavanda odam ekanlar. Tanjonlari sog' bo'lsin. Ishni tanlamayman, samigilar ishni Akam qilaman. har tomon san'at yo'li, stroyka yo'li, askiya, yumorist hammasi bor akamda. Tanjoningiz sog' bo'lsin. Gap yo'q. Qani endi qolganini ko'rsatasiz. Mana bu yerga ozgina maydagina kirishachamiz bor edi. Buni buzib eski to'llarni oldim hammasini, siymat qilib oldik buni. Azizjon boshchiligida bularni olib oldir, mana bir ikki xudo urgan yog'ochlar bor ekan, chirib ketgan. Bularni olib tashlab yangi qo'ydirdilar. Mana bu tomonni ham ko'rsating. Bu tomonni ham mayli. Urib tashlagan ekan. Ikkita o'ris tushib ketgan uni. Yuraman deb ikki kishi ichiga tushib ketgan. Yorilgan joy bor-ku. Shundan ikkita o'ris pastga tushib ketgan. Ha. Chiraganda yog'och. Chirigan. Buni ham almashtirib beramiz hozir. Xudo xolasa bu yerni yangilab beramiz. Like bosib yuboringlar. Ha. Aytib qo'ying bitta like bosishsin. Rahmat. Aziz insonlar. To'g'risi men bunchalik men internetga ko'p joy ishqiboz emasman, lekin Azizjon aytdi, aka dedi, shinavanda odam ekansiz. Qashqadaryodan bo'lsangiz, qashqadaryoliklar juda sho'x bo'ladi. Qashqadaryo, Surxondaryo. Oling dedi, mayli dedi, shu bitta video qo'yaman dedi. Xo'p deb rozichiligimiz bilan men ishni qilyapmiz. Baxshilar ko'p chiqqanda sizlardan aka, to'g'rimi? Bor, ha, baxshi bor. Qashqadaryo, Surxondaryo yaxshi, ajoyib joy. Hamma joyda insoni yaxshi. Musofir, yurtga yurgan musofir insonlar. Musofir bo'lmay inson musulmon bo'lmas ekanda. Musofir bo'lgan odam musulmonlikchini qadriga yetar ekanda. Maxtumqulning bir she'ri bor-da. Yigitlikning zo'ri ketdi belimdan, dard yomoni qarlikdir yoronlar. Iloji yo'q uning boshqa o'limdan, dard yomoni qarlikdir yoronlar. 70ning uyiga borganda yoshing, irg'alib bir yerga turmaydi boshing. Nonni chaynay olmas talqondir oshing. Dard yomoni qarlikdir yoronlar. Mana shunday she'rlar ham bor. Shuning uchun yoshlarga aytaman, shu yosh sizlar yaxshi ishlab olinglar. Akam she'r ham yozib turar ekanlar, o'zlari she'r bitta yarim bo'lib turadi har zaman. Ya'ni nima deydi? Ustozim Xudoyberdi Xurramov degan inson bor. Yaqinotlik asl ustozim. Xudoyberdi aka Xurramov deydi. Shu inson ta'limini olganmiz. Ilhom kelib qolsa kechqurunlari turib oz-moz yozib qo'yaman dedi. Ha, yozaman. Gap yo'q. San'atdan ancha xabarlar bor. Endi bizni O'zbekistonda 12 ta qadrlab qo'ysalaringiz bo'ldi, boshqa gapim yo'q. Bizda qadrlash. Bizda shu 12 ta viloyat odamlari hammasi bizni o'zbeklar san'atkor, zo'r odamlar chiqqan. Bor, haqiqatan ham. Allohga shukr, hamma viloyatda bor. Mana shu yerda endi buni xullas bu yerda demontaji qilingan. Do'stlar, mana bu yerda demontaji qilingan. Keling aka, oldimga keling. Akamda pastda ham neonlarda ruletka yuradi. Na, ruletka yaxshi narsa-da, bu o'lchaysiz, qo'yasiz. Mana shu yerda polni demontaji qilingan. Plitagacha bir 50 sm demontaj qilib, olib tashab, keramzit tashab, ustidan setka tashab, steyashga quyilgan. Steyashkaning ustidan? Steyashkaning ustidan mana qora qog'ozni bitta ko'rsatib yuborasiz. Cho'tga chiqqan. Endi hozir bu tomonni nima qilmoqchisizlar? Endi bu tomonni ustidan jiles qo'yamiz endi buni. Jiles bilan ruberoid sal to'ldan qo'yamizda, keyin ustiga jiles qo'yib yuboramiz. Hozir mana bu yerda gidroizolyatsiya qo'yilar ekan, mana gidroizolyatsiya deydimi, nima deydi? Shu qo'yilar ekanda hozir bu yerdan ustidan pastda profilis olib kelingan, profilis tushiladi. Bu yerda tunikalarni olib tashlab yangiladinglar. Ha, yangi qo'ydik, buni olib tashladik. Va pastga konteynerga tashalgan. Xudo xolasa bu ham ishlab turibdi apparatimiz. Bu tomonni qanaqa nima bo'lgan? Bu tomon. U tomon ham xuddi shunday bo'lgan, orqa tomoni og'nab ketgan ekan. Tushib ketgan past. Ha, pastga tushib ketgan ekan. Partiga bir qatoriga g'ishtni terib, kirpich bilan ustiga beton qo'yib, tekisladimda ustiga jiles qo'yib, xuddi mana shunday qilib yopishtirib chiqdik uni ham. Endi uni hozir biz u tomonga o'tib ko'rsata olmaymiz, chunki uni tushib turib
yana ko'tarilishi kerak. Ha, Mana shu yerdanoq bir uzoqdan ko'rsatib Ha, qo'yaveramiz. uzoqdan ko'rsataverasiz nariga. Shipirgiga gap yo'q lekin. Qarang, juda ko'p xizmat qilganda bu dastalari sinib ketgan. Ko'ryapsizlarmi? Shotka ham zo'r ekan mana. Mana shu bilan shipirib chiqdi. Buni o'zingiz spesialist sindirib tashladingizmi Yo'q, yo'qsa o'zi singan ekan bu. Ko'rdinglarmi akalar? Yerlardan topib olib Mana shuni- hamma yoq. Yo'q, bir xillar bundayda. Masalan, bu kishi ishonib, aka mana shu ishni qiling deydi, ketadi. Supurgi yo'q yoki bir venik olib ket deb o'tirmayman. Mana shuni olamanda, qo'yib sipirib, chis taqib mana shu yerda chiqdik mana shu bilan. Hamma yoqdan Shu bilan. chekkadan, yog'dan Boshqa bo'lsa, supurging yo'q, lopatgan yo'q, metring yo'q, uning yo'q, buning yo'q deb o'tiradi. Odam vijdondan halol, chin mehnat qilib ishlasangiz, Alloh rizqingizni vijdondan ishlasangiz beradi. Mana shu oddiy, mana shu shuncha joyi tozaladim. Birak tashlangan narsa bilan tozaladim. Mana shu birak edi. Gap yo'q. Musurdan olganman, dastasini ham qo'yib mana. Endi o'zi havola olingan sabiq bo'lishiga qaramay, akamga farqi yo'q. Qish bo'ladi. Ha, endi ishlayveramiz endi. Manetlarni shupurib tozalab qo'yibdilar. Bet bardak edi вообще. Shu Bu qalpoqni tomonni ham yopishtiribsiz-ku? ha, u tomon ham yopishgan aylar. Bu tomon ham tushib ketganda yopishtirib qo'yibdi. Ha, Endi u tomonni bir ko'rsating. uzoqdan ko'rsatasiz-da, anojon. Operatorjon. Operatorjon, Tomondan makkan ko'rsatasiz. bo'lasiz, manadan kirishidan tushib ketmang tag'iz toyib. Ha. Mana bu tarafga hayla ustiga ana turibdi. Rubiroy turibdi, ana u. Uni olib tashlanib, hozir shundayga tagiga ustidan ana qo'yiladi. Gidroizolyatsiya bo'ladi uni usti ham, jilez usti. Jilez qo'yilgan aylar. Jilez penaga qotib turibdi hozir. Keyin ustidan samarez ham uramiz, tagi yog'ochda uni. Ha. Bu tomon ham xuddi shunaqa demontaj qilindi. Mana shu yerda qanaqa bo'lgan bo'lsa, xuddi shunaqa bo'lgan. Bet garaj. Xullas shunaqa. Endi akamiz bilan постоянно mana shu birgalikda roliklarni qilamiz akamiz. Xudo xolasa, xudo xolasa. Endi har xil planlashtirgan syomkalar bor. Hammasini qo'shiqlar bilan, askiyalar bilan chiroyli olib boramiz do'stlar. Videomiz ozgina qisqacha bo'ldi. Yana bir kuplet nima deysizlar? Endi hozir tayyor emas. Kommentariyaga yozinglar qaysi qo'shig'i Bobomurod Hamdamov qo'shiqlari bor. Bobomurod Rahmatjon Qurbonov, Ortiq Otajonov, Sherali Jo'rayev. Butun san'at ahlini men o'zi hurmat qilaman. 100 ta ashula, 1000 ta ashula bilaman, bir kupletdan ziyod ayta olmayman. Chunki esimdan chiqib ketgan. Kommentariyaga qaysi qo'shig'i aytib berishlarini yozib qo'ysanglar, ya обязательно aytib beraman. Akam aytib beradilar. Gap yo'q. Mang'illatib yuboramiz. Omonlikka, sog'likka ko'rishaylik. Xayrlashib olasiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, omadlaring bersin. Qadrlab qo'ysalaringiz bo'ldi. Boshqa nima deymiz endi? Hammalaringga sog'lik, salomatlik tilaymiz do'stlar. Keyingi videolarda ko'rishguncha salomat bo'lasizlar.